oy salom berdik hurmatli youtube doktor isha kanalimiz tinglovchilari assalomu alaykum xonimlar va janoblar bugun sizlarga deyarli barchangizni oilangizda tanish bo'lib qolgan dori haqida antibiotik azitromitsin sirobi deb sizlarga tanilgan malham haqida gapirib bermoqchiman bu dori tibbiyotdan isbotdan o'tgan tarkibida azitromitsin deb nomlanuvchi ta'sir qiluvchi moddasi borda bu antibiotik turli guruhlarga kiritiladigan antibiotiklar orasida makrolitlar deb nomlanuvchi guruhga kiradi umuman aytganda sizlarga eng qiziq bo'ladigan joyi hayotdagi barcha antibiotiklarni ikki xil gruppasi bor birinchisi bakteriastatik ikkinchisi bakteriatit bu degani birinchi guruh bakteriastatit degani antibiotik shunday ta'sir qiladiki sizga yuqqan bakteriyalar mikroblar o'lmaydi lekin ular rivojlanib hayot kechirib urchib ko'payib ketolmaydi shunga ta'sir qiladigan xili bor ikkinchi guruh antibiotiklar bakteriyalarni o'ldiradi boradida shuni qiladi все ketdi o'ladi bularni nima uchun bunday ta'sir qiladi u qolib ketsa o'lmasdan degan savol tug'iladi sizlarda qolganni immunitetingiz ishini bajaradi ularni umuman organizmda bakteriyalar tushgan paytda qachon kasallik kelib chiqadi qachonki infeksiya mikroblar g'uj g'ij ko'payib ketsa bakteriyalar birdaniga shunda tana harorati ko'tariladi temperatura ko'tariladi bu vaqtinchalik sizni immun askarlaringiz son jihatdan ularga уступать qilib turadi kamroq bo'lib turadida chekinamiz deydida rejalashtirib bu yoqdan tonklari jo'natamiz bu yoqdan avia hujumni jo'natamiz deb shunaqa o'ylanadigan hodisalar paytida shu jang boshlanganida рота подъем боевая тревога температура повышенный ko'taradi bu degani sizni infeksiyalar organizmingizda son jihatdan ko'proq bo'lib turibdi shuning uchun ham immunitetga yordam maqsadida antibiotik qo'llaniladi antibiotik so'zini ma'nosi bilasiz xohlagan turdagi bakteriya mikroorganizmlarga qarshi kurashuvchi qarshi kurashuvchi moddalar demak shularni ichida bugun man sizlarga bakteriastatit degan guruhga kiruvchi azitramitin haqida gapirib beryapman sizlarga azitramitin sirop deb tanilib qolgan modda tarkibida azitramitin deb nomlanadiyu lekin hozir turli xil nomlar bilan har xil qadoqlarda chiqishi mumkin misol uchun aytganda rossiyada tayyor sirop shaklida chiqishi mumkin yoki qaysidir davlatda de, poroshok shaklida kukun shaklida ma'lum bir miqdorda qaynagan iliq suvi qo'shash deb yozib qo'yadi bularni hammasini tarkibida azitromitsin bo'lsa muhimi shu haqida bugun gap ketib turibdida umuman azitromitsin moddasi tibbiyotdan isbotdan o'tib kitobga kiritilgan lekin turli xil davlatlarda uni tarkibi bo'lib nomi har xil ishlab chiqaradigan kompaniyalar bor hozirdan misol uchun tibbiyotda isbotdan o'tib kitobga kiritilgani rossiyada ishlab chiqariladigan siroplari zitrametin siroplariisumamed deb aytiladi yoki azitami o'zi ammo misol uchun bizni davlatlarda bizni yurtlarda ishlab chiqarilib turgan bo'lishi mumkin lekin ulardagi yozilgan qadoqdagi nomlar bilan registratsiyadan ro'yxatdan butun jahon tibbiyot tizimida isbotdan o'tmaganda shu tamoyillari yani, ham bor antibiotikni o'ziga keladigan bo'lsak man shaxsiy fikrim hozircha to'g'ri tan olish kerak baribir antibiotik chet elniki yaxshiroq bo'lib turibdi sababi o'zimizniki arzon sho'rvasi tatimas deganda yoki allergik reaksiya berib yuboradi yoki un to'g'sangiz ham bitta chet elni antibiotikiga to'g'ri kelmay qoladi ana shunaqa tanqidsiz taraqqiyot bo'lmaydi qachonki bizni antibiotiklar bizni ishlab chiqarib turgan moddalar yaxshi bo'ladigan bo'lsa yaxshi deymiz lekin tan olish kerak to'g'ri arzon ammo lekin qalbaklar falshiviylari juda yam ko'payib ketgan buni xalqni o'zi tasdiqlab turibdi bu fikrni buni xalqni o'zi aytib bemalol ochiqchasiga haqiqatni aytib turibdi antibiotiklarga deyarli ishonch qolmagan shuning uchun ham qimmat bo'lsa ham chet elnikini olishga harakat qilamiz lekin qimmat degani bu zo'r degani emas haqiqiy qadog'ida proizvoditel производства degan joyi borda ishlab chiqarilgan chetdan kirib kelganmi shunga ham ishonch hosil qilish kerak misol uchun hozir vrachlarni orasida man aytgan antibiotikni oling men aytganini oling tочhni shu joydan shu aptekaga borib oling deydigan biznesmenlari ko'payib ketgan iloji boricha unaqa vrachlardan olislab yurgan ma'qul misol uchun ular bahona qilishi mumkin ichida boshqa tarkibli moddasi bor shuning uchun aytdim buni unda bunday bunday deb o'zidan nima deydi yangi orolcha hosil qilib olganday xulosa chiqarmoqchi bo'ladi ammo dorixonachi insofli bo'ladigan bo'lsa tarkibi bir moddasi bir sifati ham yaxshi bo'lgan arzonroq turini taklif qilishi mumkin lekin dorixonachi bilan vrach kelishib olgan bo'lsa mana holingizga maymunlar yig'lab qolishi mumkin chunki o'zimizda ishlab chiqarib turilgan oddiy antibiotikni olib qadog'iga ikkita korobka qilib qimmatroq boshqacha nom bilan vrach bilan kelishib sotib turgan holatlar borda shulardan ham ehtiyot bo'lasiz endi vrach sizga mana aytgan joyiga borib точно mana aytgan dorini oling desa undan kerak kerakуже уже u shifokorlikdan olislab ketgan pulga ko'proq qiziqayotgan shaxs bo'ladi to'g'risi tan olish kerak kerak bo'lsa qadog'ini korobkasini olib kelib bering deydigan turlari ham bor yoki nimasidir bir emblemasini olib qoladigan xillari bor ko'rsatadida shu kompaniyadan dollar oladi bularga ishonib bo'lmaydi -bu organizmni nima dedingiz o'z fikringizni yozib qoldiring demak azitramitinni qo'llashga ko'rsatmalar quyidagi holatlar yuqori nafas yo'llari infeksion kasalliklari bolalarda misol lor a'zolarida yoki yuqori nafas yo'llarida mikrob tushib kasallik yuzaga chiqsa bu qanday kasalliklar faringit panzilit angina degani srедний o'rta quloq atiti quloq og'rig'ida bolalarda yoki sinusit burun yallig'langanda o'tkir infeksion bronxit mikrob natijasida shu oh, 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 oh. qiriq yo'tal bilan namoyon bo'lib sekin tana harorati ko'tarilib ikki chakkasi yuzlari qizarib bolalar boshlaydiku yoki surunkali branxitni o'tkir davriga o'tganda bakterial haqlida fikr tug'ilishi mumkin qanday qilib bakterial turini bilamiz degan bilib qo'ying tanaga infeksiya mikroblar tushgan paytda hamisha to'qson to'qqiz foiz hollarda tana harorati ko'tarilishi bilan namoyon bo'ladi lekin virusli turi yoki bakterial turiligini siz ajrata olmaysiz yana bir narsani qulog'ingizga ziraq qilib oling aziz ayollar umuman barcha insonlar antibiotiklar hech qachon bakteriyalardan tashqari boshqa viruslarga misol uchun yoki zamburug'larga ta'sir ko'rsata olmaydi gribokka antibiotik qo'llab bo'lmaydi yoki virusli kasallikka antibiotik qo'llab bo'lmaydi qaytanga oldirib oldirbuboradi misol uchun bolangizga oстtri bronxit tashxisini qo'ysa yoki ostriy pnevmoniya tashxisini qo'ysa qaysidir qismi bilan o'pkasida suv yig'ilibdi shamollabdi o'pkasiga o'tibdi deydiku pnevmoniya deyiladi bu haqida alohida mavzu yoritganman lekin u azitami bolalarda pnevmoniya yuzaga chiqayotganida qo'llasa bo'ladigan dori hisoblanadi bu ham ko'rsatma demoqchimanda yoki branxa pnevmoniya deb tashxis qo'yadi sizlar bolalaringizga ko'pincha bunday holatlarda ham azitramii ichirsa bo'ladi bundan tashqari turli xil bolalarni terida toshmali kasalliklar yering bo'ladigan bo'lsa bakterial turib bakteriyalar qo'zg'atgan degan fikrdagi shunda ham qo'llasa bo'ladi yoki yeringlamasligi uchun biron bir joyi kesildi kattaroq заражения bo'lib ketish xavfi bor bunday paytlarda ham qo'llasa bo'ladi roja impidego degan kasalliklar bor bunday kasalliklarni vrachlar aniqlab biladi bunday holatlarda ham sizga azitramitinni buyurishi mumkin yoki azitromitin sirobini bolalaringizni siydik yo'llari shamollash kasalliklarini boshlanishida ham vrach buyurishi mumkin bola misol uchun chistit bo'lib qolishi mumkin yoki uritrit bo'lib qolishi mumkin bunday paytlarda ham vrach tomonidan назначения berilishi to'g'ri hisoblanadi o'zi azitromitin sirobi olti oylikdan boshlab bolalarga назначениa buyuriladida kitobi qoidasi bo'yicha rasmiy ma'lumotlariga binoan olti oylikdan yuqori bolalarga azitromitsin siroplari buyuriladi o'zi azitromitsinni qo'llashga ko'rsatma bo'lgan vaziyatlarni vrach aniqlaydigan bo'lsa sizni bolangizga buyuradigan bo'lsa vrachga ishonadigan bo'lsangiz bir tomondan quloq solib berganingiz ma'qul ikkinchi tomondan ofitsial instruksiya tekshiruvlar umuman qo'lyozmalarga asos qilib aytadigan bo'lsak azitromitsin moddasi besh kilogramdan yuqori bo'lgan bolalarga mumkin deyilgan endi toksik hamda nojo'ya ta'sirlarini nazarda tutgan holatda olti oylikdan yuqorisiga berilsin degan gə. agar misol uchun bolangiz besh oylik to'rt oylik to'rt yarim oylik ana shunday vaziyatlar olib boring uch oylik bo'lsinda agar uni kasalligi uni shamollashi bolagizdagi bolangizni zararlayotgan infeksiya mikroblar shu azittramitinda shu azitramittin bilan tuzaladigan gələ, davolanadiganligini tasdiqlab aniqlagan taqdirda bunday vaziyatlarda pediatr yoki oilaviy vrachingiz buyurishi mumkin misol uchun aytganda boshqa bir dorilar boshqa bir antibiotiklar chim azitromitsinga qaraganda bolalarga qo'llaganda ular ko'proq zararli ularni samarasi kamroq va zarari ko'proq bo'ladigan bo'lsa azitramitinni tanlab sizni bolangizga buyursa vahima qilib tashlamasligingiz kerak doktor yoki shifokorni ayblab tashlamasligingiz kerak tushundingiza shu joylarini shunaqa kasallik vaziyatlar bo'ladi hattoki misol uchun og'ir kattalarga faqat mumkin bo'lgan dorilarni bolalar reanimatsiyaga tushib qolsa o'ta kuchli infeksion kasalliklar bilan og'rib kasallanib bolnitsaga tushib qoladigan bo'lsa unaqa bolalarni unaqa qattiq kasallikdan hayotga qaytarish uchun umrini saqlab qolish uchun gohida og'irroq antibiotiklarni buyurishi mumkin misol uchun bunday antibiotiklarni buyurmagan taqdirda xudo ko'rsatmasin bola onamdan o'tib qolishini nazarda tutgan holatda og'irroq dorilarni buyurishi mumkin bunday vaziyatlarda shifokorlari to'g'ri tushunasiz degan umiddaman endi azitramintinni qo'llashga ko'rsatmalarni bilib qolasiz gohida oilaviy vrachiz tavsiyasi bilan gohida o'zingiz shundoq bolangizni kasallikni oldini olish yoki boshlanayotgan kasallikni bartaraf qilish maqsadida qo'llamoqchi bo'lishingiz mumkin bunday holatlarda o'zi ja qattiq rasmiyatchilikka boradigan bo'lsak şey, hech bir antibiotikni dorixonalarda retseptsiz sotilmasligi kerak aslida lekin endi baribir agar aqlona qo'llanadigan bo'lsangiz o'zigiz agar kasallikka ishonib vrach bilan hamjihatlikda shu aynan azitramitsin yoki boshqa dorini qo'llashga ko'rsatmasi bor deb tutgan holatlarda qo'llasangiz bo'ladi bunga hech kim sizga to'sqinlik qilmaydi shunday ekan anzitramitinni o'zini qo'llashga ko'rsatmalar siz bolangizni suspenziyaga siropiga suspenziyasiga bolangizda ko'rsatmalar ko'rgan taqdirda oilaviy vrachingiz bilan bir maslahatlashgan holatda olganingiz yaxshi endi qo'llash dozasi bolani tana vazniga qaratiladi hisoblanadida oylik yoki yoshga emas shu narsani bilib qo'ying gohida antibiotiklar bor yoshiga gohida dorilar bor yoshiga nisbatan hisoblanadi lekin bu yerda azitrametsin bolaga tana vaznini og'irligiga har bir kilosiga modda o'lchaniladi bu qanday hisoblanadi yaxshilab e'tibor bering ko'pchiligingiz orangizda baribir tayyorlash jarayonini tushunmay qolishi mumkin shuning uchun keling man azitrametsinni tayyorlab qanaqa hisoblashni ham ko'rsatib uborsaman ha? mana misol uchun hozirda tibbiyotdan azitramitsinni moddasini o'zi isbotdan o'tganda turli joylarda chet mamlakatlarda azitramitsin deb yozilgan bo'lishi mumkin lekin ko'pincha misol uchun bizni davlatlarda yoki bizni qo'shni davlatlarda azitramitsinni o'zi yozilmay boshqa nomda chiqishi mumkinda ana shu boshqa nomda chiqqan taqdirda ham baribir man hozircha ko'pincha chet mamlakatda ishlab kelinganligiga ko'proq ishonch bildiraman sababi o'zinizn sababini bilasizku lekin ofitsial instruksiyasida hamda vidalda turkiyada ishlab chiqarilgani germaniyada rossiyada va yevropa mamlakatlarida ishlab chiqarilgani baza restrga kiritilganda vidal точка ruz degan saytga ana shu saytga kiritilgan bo'lsa ko'pinga ishonsa bo'ladi agar kiritilmagan bo'lsa sizni davlatda yoki bizni davlatda ishlab chiqarilgan bo'lsa bu baribir ham antibiotikka chet elda ishlab chiqilgani baribir yaxshida qani man ham aytgim keladi o'zimizniki zo'r degim keladi lekin afsus hali ishonchni oqlagani yo'q misol uchun aytganda oddiygina farqi chet elda ishlab chiqarilgan antibiotikki bitta ikkitasini qo'llaganing bilan сразу ta'siri boshlanadida bizdakilar esa ko'proq qalbaki falshivka bo'lgani uchun besh oltitasini qo'llasang ham zo'rg'a ta'sir qilishi mumkin bundan tashqari sifatsiz antibiotiklar ko'proq allergik reaksiya berib uboradigan sostavga egada misol uchun ko'pincha sifatsizi arzonroq o'zimizni antibiotiklar allergiya berib toshma chiqarib qo'yaveradida bolalarga manimcha o'zingiz tushundingiz bu buyog'i endi siyosiy talqinga o'tib ketmasin shunday qilib o'zinizni cho'ntagigiz ko'targan har qanday nomdagi ammo lekin tarkibi azitramitin bo'lgan dorini oldingiz u yigirma millilitr yoki o'ttiz millilitr deb yozib qo'ygan idishda chiqishi mumkin har qanday idishda chiqishidan qat'iy nazar barcha azittramitini mana ichida kukuni bo'ladida poroshoki bo'ladi unga o'xshagan bu har bir mana shu flakon idishni qancha ichiga suv solish kerakli bo'lgan joyi belgilangan bo'ladi shundoq qarasangiz ma misol uchun mana bu yerda chiziq strelka ko'rsatib qo'yibdi man ko'rsatayotgandada aynan bu qaysi turdaligini aytmayman lekin barchasi ana shunday belgiga ega bo'ladi misol uchun mana bu turdagi azitramitin nomi ham azitramitin tarkibi ham azittramitin yonida dozator idishchasi bor shu idishchani to'ldirib qaynoq iliq suvga keyin buyoqdagi idishga solinadida o'lchash uchun yoki ya idishni o'zida ko'rsatish bo'lgan joyi bo'ladi azitramitinni kukunidan suspenziya sirop tayyorlash uchun o'zini idishida belgisi bo'ladi qayergacha suv solish kerakligi demak mana bu yergacha suv solish kerak deb ko'rsatilgan strelka bilan chiziqcha chizib qo'yibdi yonida qoshig'i va dozator shprits bo'ladi tozatirish hpris bo'lmasa alohida sotib olishingizga to'g'ri keldi besh millilitrlik hozir bunda qancha o'lchash kerakligini o'rgatib o'rgatiboraman o'lchashga u qulay hisoblanadida qoshiqdan ko'ra tayyorlashdan oldin birinchi qiladigan ishimiz shu kunni o'zini chayqariz negaki ichida qotib turganlari bo'lishi mumkin ezilishib maydalashib ketishi uchun bizga qaynab iligan suv kerak bo'ladi muzdek emas qaynoq emas bir qaynab oldida ilishda davom qilmoqda iliq bo'ladiku iliq degan so'zni tushunasiz ana shu iliq suvimizni boshida mana ko'rsatilgan ko'rsatkichgacha emas uni yarmigacha qo'shamiz negaligini hozir tushunasiz ana ko'rsatkichga bormadim hali birdaniga negaki undan o'tib ketishingiz mumkinda точный ko'rsatkichga olib kelsangiz yaxshi ta'sir qiladi va точный dozalari bir biriga to'g'ri keladi sсовпadат qiladi mana qarang oldiniga ozgina suv soldim ko'rsatilgan me'yorni yarmigacha olib bordim hali me'yorda suv solmadim endi buni chayqiyman ana bu mana hamma joyi aralashish kerak keyin shundoq qarasangiz уже bilinadi Qatgacha suyuq dori hosil bo'lganini ko'rib turasiz ana endi ikkinchi etapda suyuqlikni boyaga o'zini idishida ko'rsatilgan belgilangan nuqtasigacha solamiz Mana. endi ikkinchi etap suvni solganimda endi ikkinchi etapdagi suvni solganimda точны ko'rsatilgan joygacha suvni olib boraman endi adashmovchilik bo'lmaydida chunki ichidagi kukun boya жилообразный quyqundi suyuqqa aylangandi shuning bilan точно belgilangan ko'rsatilgan chiziqqacha suvni soldim endi azitrametsin tayyor bo'lyapti buni yaxshilab chayqaymiz boya ko'rsatganimdek Man mana bu azitrametsinni yonida idishi bilan keladigan bo'lsa shu idishni ko'rsatilgan joyini suvga to'ldiramizda mana belgilangan joyigacha shu suvni o'zini solib aralashtirib qo'yaveramiz bo'ldi ana oqroq rangdagi suspenziya hosil bo'ladi sizlar oddiy ko'chatlarda sirop deydiganmiz endi bolaga qancha beradigan joyini o'lchaydigan joyi keldi yuqorida aytib o'tganman qadog'ida mana shu tayyor suyuqlikka har besh millilitrida ikki yuz milligramm yoki yuz milligramm shaklda chiqadigan azitramitin bor degan yozilgan korobkasida de. bu degani mana bu dezator shprisi besh millisini shu tayyor bo'lgan azitramitinni torttirib to'ldiradigan bo'lsam ikki yuz milligram doza hosil bo'ladi mana 5 ml tayyor suspenziya shprisi ichiga o'tdi mana shu turishida tarkibida endi buni 200 mg milligramm bor tushunyapsizmi mana misol tariqasida qarang bolaning tana vazni 10 kg bo'lsa har bir kilosiga ki 10 mg dan azitramitin to'g'ri kelish kerak jami shpritsni ichida esa 200 mg bor buni kalkulyatorda hisoblab o'rgataman yana qayta qarang har bir tana vazniga o'n milligrammdan to'g'ri kelishi kerak e'tibor bering millilitr emas milligrammdan gramm quruqlik yoki og'ir jismga nisbatan aytiladi millilitr esa suyuqlikka nisbatan bu yerda milligramda qadohida yozilgani kabi ana endi misol uchun sizni bolani tana vazniga hisoblaymiz uni vazni misol tariqasida o'n kilogramm bo'ladigan bo'lsa har <laughs> bir kilo vazniga o'n milligramdan azitramitsin to'g'ri kelishi kerak bizda esa ikki yuz milligram bor a sizni bolani tana vazni qancha o'n kilo o'nni har bir kilosiga o'n milligramdan azitramitinni ko'paytirsangiz yuz milligram chiqadi de. demak sizni o'n kilolik bolaga yuz milligram azitramitsin berishimiz kerak a bizni qo'limizda ikki yuz milligramm bor negaki besh millilitrni ichida ikki yuz milligram bor deb qadoqda yozilgan bu tayyor suyuqlikka nisbatan aytiladi tayyorlagandan keyin demak bolaga mana bu ikki yuzni yuzini berishimiz kerak besh millini yarmi ikki yarim millilitr bo'ladi demak ikki yarim millilitr bo'lguncha qaytib solaman mana mana bu yerda yozilgan mana ikki yarim millilitrni ichida yuz milligramm azitramitin moddasi bor bu o'n kilolik bolaga to'g'ri keladi suvni ta'mi muz bilan deorimi yanada boshqa kilogrammga hisoblab aytamiz yoki kommentariyaga siz nechi kilo bolangizni vazni agar tushunmayotgan bo'lsangiz yozib qoldiring savol tariqasida agar tushungan bo'lsangiz boshqalar bilishi uchun mani bolamni tana vazni falon falonga falonni ko'paytirib falon beradiganini hisoblab topdim deb yozib qoldiring kommentariyaga qarang yana boshqa kilogramga hisoblaymiz misol uchun sizni bola olti kilo qo'liz to'la kalkulyator telefonda to'g'rimi olti kilo har bir kilosiga bola esa o'n milligramm to'g'ri kelishi kerak mana bu shprits besh millilitr to'lganda ikki yuz milligram bor sizda shuni endi ichidan tanlab olish uchun bolangizni boyagi olti kilo vaznini har bir kilosiga o'n milligramdani bir kunlik bir marta beradigan dozasini chiqaryopmiz olti kiloku oltini o'nga ko'paytirasiz oltmish milligram bo'ladi to'g'rimi oltmish milligramm tanlashimiz uchun qanaqa hisoblaymiz har bir kilosiga o'n milligrammdan demak oltiga ko'paytirsangiz oltmish milligramm azitramisin bo'lishi kerak bitta dozasi bitta ichirganda bir kunda o'sha oltmishni mana buni ichidan olishingiz uchun siz nima qilasiz besh millilitr bo'lingan ikki yuz milligram ya'ni besh millilitr mana bu ikki yuz milligrammni tashkil qilyapti o'shaning uchun besh millilitrni bo'lu ikki yuz milligrammga demak nol butun nol yigirma besh chiqadi mana bolangizni tana vazni olti kilo oltmish milligramm azitramitsin kerak demak tayyor boyagi chiqqan nol butun nol yigirma beshni ko'paytiramiz oltmishga bir yarim son chiqdi bir yarim millilitr so'rdirib ol degani yoki bo'lmasam qiyinrog'ini hisoblab o'rgataman sakkiz yarim kilo to'g'rimi sakkiz yarim kilo har bir kilosiga o'n milligram azitramitsin to'g'ri kelishi kerak bu degani 85 mg milligram mana buni ichidan so'rdirib olishingiz kerak buning uchun yana 5 ml bo'lingan 200 yuz bosasiz 0.025 chiqadi boyagi 85 mg berishingiz kerakligini bilib turibsiz chunki bolangiz 8.5 kg. har bir kilosini o'nga ko'paytirguvdiz ana shu 85 ni mana bu chiqqan 0.025 ga ko'paytirasiz ko'paytiruv 85 ikki butun bir chiqdi demak mana tırakça, bu yerda ikki millini so'rdirasizda bitta tayoqcha yana ortiqcha so'rdirasiz ikki butun bir millilitr so'rildi bu sakkiz yarim kilolik bola uchun bir marta beriladigan bir kunlik dozasi bo'ldi xuddi shu payt endi ertaga yana shu tarzda o'lchab berasiz shu ikkiyu birni endi azitramitinni dori tabletka yoki kapsula shaklini oladigan bo'lsangiz u faqat o'n ikki yoshdan kattalar uchun suspenziya shakli siz biladigan sirop shakli qadog'idagi instruksiyasi bo'yicha ofitsial olti oylikdan tepadagilar uchun kelib chiqadiki olti oydan pastlar uchun mumkin emas bu birinchi qarshi ko'rsatmasi ikkinchi qarshi ko'rsatmasi jigarida jiddiy yallig'lanishi bor bo'lgan bolalarga berishdan oldin gepatolog yoki terapevtni maslahati bilan berish kerak shu bilan birgalikda umuman aytganda qandaydir boshqa a'zolarni surunkali og'ir kasalligi bo'lsa buyrak kasalligi buyrak yetishmovchiligi toloq oshqozon ichak xullas a'zolarini qandaydir tuzalmayotgan hali kasalligi bor bo'lsa o'sha sohani davolab ber shu davolovchi vrachngizni maslahati bilan doktorman man misol uchun azitrabola shamollagani uchun o'pkasiga shamollash o'tmasligi uchun yoki bronxit bo'lib qolgani uchun yoki bronxa pnevmoniy bo'layotgani uchun bermoqchiman Yom, xususan, siz tomondan qarshi ko'rsatmasi yo'qmi siz davolab yurgan a'zosi bo'yicha deb shu joylariga katta e'tibor bering xususan nevrologik kasalliklari bor bo'lsa siz nazoratda bolangizni davolatib yurgan bo'lsangiz ham bir ularga xabar berib beribosiz azitramitin bermoqchiman shamollagani uchun deb birinchi marta azitramitin bermoqchi bo'lsangiz baribir ozgina yalatib ko'rasiz bu proba sifatida qandaydir gipeтиьность bo'lib allergik reaksiya toshmalari birdaniga chiqib ketmaydimi shuni bilish maqsadida ozgina shu tayyor siropni tilini orasiga yoki lablarini orasiga bitta yalatib yuborasiz bolaeda keyin yarim soat bir soat ichida kuzatasiz hamma narsa joyida hech qanday toshma bo'yinlari orasida yoki yuzlarida yoki tanasida terisida qandaydir bir qizarishlar hosil bo'lmasa sekin berishingiz mumkin azitrametinni tayyorlab bir marotaba ichirganingizdan keyin misol uchun yana to'rtta yoki beshta dozasi ichida qoladiku ikki uch kun yana berishingiz kerak bunday vaziyatda qadog'ida instruksiyasida yozilgan ko'rsatkichi nechchi darajada saqlashligi har xil firmani har xil idishlari bo'lganligi uchun u o'zida xolodilnikka qaytadan saqlash kerakligi tavsiyasi gradusi yozilgan bo'ladi issiqda yoki quyoshda turib qolib ketmasligi kerak xolodilnikda o'sha прохладный joyida saqlanishi kerak azittrametsin buzilib ketmasligi uchun azitrametsin iloji bo'lsa ovqatdan keyin oradan ikki soat o'tib berilsa nur ustiga alo nur bo'ladi negaki och qoringa antibiotik yaxshi ta'sir qilgani bilan oshqozon ichakni zararlab qo'yishi mumkin ja qoringa berib yuorsangiz ta'sir xususiyat pasayib ketishi mumkin shuning uchun bola ovqatlanib bo'ldi kamida oradan bir soat o'tgandan keyin beradigan bo'lsangiz samarali bo'ladi samaradorligi yaxshi bo'ladi ikki soatdan keyin bersangiz undan ham yaxshi bo'ladi azitramisi berilganidan keyin boshqa bir dorilar kamida oradan to'rt besh soat o'tmaguncha berilmaydi vitamin ham umuman azitromitsinni hech bir boshqa bir dori bilan aralashtirib berilmaydi kompotga yoki sokka nimalargadir aralashtirib berilmaydi umuman faqat o'zini shu qaynab iligan suyuqligi bilan aralashtirib beriladi boshqa hech qanday suyuqlikka aralashtirib berilmaydi azitromitsinni berib yurgan paytingizda noto'g'ri saqlasangiz sariq rangga kirib qolsa demak bu steril emas foydalanishga yaroqsiz buzilib qoldi degani rang sarg'imtil bo'lib o'zgarib ketdimi berishga bo'lmaydi ta'sir kuchi qochdi o'zgardi degani achidi aynidi deb tushunavering хорошо azitramitin sotuvda turli xil qadoqlarda misol uchun shprits bilan yoki idishida belgilangan joyi suv soladigan joyi bo'lishi mumkinda bunday vaziyatlari bo'lmasa bu yonida o'zini suv soladigan alohida idishi bo'ladida o'sha qopqoqsimon idishiga suvni oldin solib falon millilitrni keyin soling deb qo'ygan ham bo'lishi mumkin baribir tushundiniza azitramitsinni zararli tomonlari judayam ko'p barcha antibiotiklarga xos xususiyatga ega har qanday tizimli a'zolarda o'zgarishlar olib keladi agarda siz noto'g'ri dozada ya'ni ko'p dozada bersangiz va keraksiz paytda bersangiz kasallik bo'lib ko'rsatma bo'lib kerakli deb topilgan paytlarda vrach tomonidan yoki oilaviy shifokoringiz tomonidan maslahatga binoan tavsiya qilinsa bersangiz bo'ladi shundoq o'zboshimchalik bilan o'zingiz kerak kerak emas paytlarda behudaga beraversangiz judayam katta antibiotika zararlari yetib keladi misol uchun aytganda barcha antibiotiklar qonni kamaytirib yuboradi bolalari jigarini zararlaydi buyraklarini zararlaydi ich ketadigan yoki qotadigan qilib qo'yadi asab ruhiy tizimiga ta'sir qiladi allergik loshmalar kelishi mumkin qizarishlar kelishi mumkin reaksiya berishi mumkin siyishida o'zgarishlar bo'lib ketishi mumkin axlat chiqarishida o'zgarishlar bo'lib ketishi mumkin charchoq lan slabiй bo'lib qolishi mumkin nimjom bo'lib qolishi mumkin bu azitramitinni vaqtinchalik nojo'ya ta'sirlaridan biri hisoblanadi lekin har bir antibiotiklarni o'ziga yarasha ko'p nojo'ya ta'siri bor qo'llanilishi buzilgan tartibda qo'llanilsa noto'g'ri qo'llanilsa bo'lar bo'lmas qo'llanilsa va ko'p dozada qo'llanilsa o'rta hisobda azitramitin ikki uch kun berilsa samaradorligi yuzaga chiqadi hattoki bir marta bir kun berganingizda ham bola yaxshi tomonga o'zgarib ketsa iloji boricha antibiotiksiz tuzalishiga yordam bering lekin tana harorati o'ttiz sakkizdan yuqori bo'ladigan bo'lsa baribir antibiotikka davom qilinadi tana haroratini tushirish uchun albatta жаропонижающий срок yoki suspenziyalar beriladi xullas aytganda azitramisin kerakli paytda shifo ta'sir beradi keraksiz paytda zarar ta'sir ko'rsata oladi nachora baribir kasallikdan bolani kasallikka berib qo'ymaslik uchun kasallikdan aziyat chekmaslik uchun kerakli paytda antibiotik qo'llashimizga to'g'ri keladi bugungi lavha uzun kimlargadir qiziqarli kimlargadir qiziqarsiz bo'lgan bo'lishi mumkin ammo sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa man xursandman keyingi lavhalarda ko'rishguncha o'zingizga ehtiyot qiling omon bo'ling azitromitsinga tegishli aytilmay qolgan yoki tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa kommentariyaga kirill harflarda yozib qoldirsangiz ko'rishim bilan vaqt topib savolingizni ko'rishim bilan javob yozishga harakat qilaman keyingi lavhalarda ko'rishguncha bolalarni ehtiyot qiling har faslni ob havosiga mos ravishda kiyintiring